Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga qorasidan Jetour X90 Plus mashinamizni 290 million so'mga beramiz. Demak, 30 ming kilometr yurgan, mashinamizga yumshoq balonlar qo'yilgan, yaxshisidan. Keyin тонировка lar ruxsati bor, laminatsiya qilingan. Hamma joyi bor, tayyor. Propan gaz ham bor. Ishlari top-toza turibdi. Kamchilik yo'q. Qiziqli joyi, ikkilik motor bo'ladi mashinamiz. Ikkilik ko'pchilik so'rab edi. Yana orqa места lari hammasi bor o'zida. Biriga salonni olib mingan, 30 mingmi, 31 ming bo'lib turibdi пробег i. 100% родной краска. Mashinamizni 290 ga qo'ydik. Наличие, barter variantlarimiz bor. Kelib ko'ringlar. Qo'shko'pir avtomarketda turadi. Hammaga shunday yaxshi mashinalarni nasib etsin. Bir-bir layklarni bosib qo'yinglar. Rahmat.